Zo'rini ishladim, kattaligini qarab bular. Eng yaxshi inson. Gapiryaptimi? Ha, gapiryapman. Uchta tilagingni amalga oshiraman. Birinchisiga chiroyli bitta qiz. Mana senga. To'lov qizni qara. Yo, baliq, senga rahmat. Ikkinchi tilagim, bu qizga ham, menga ham mahal anor suvlaridan ber. Vau. Wow. Ha, bilaman. Uchinchi tilagingga kvartira so'raysan. Kvartira nimaga kerak menga? Kvartirani o'rniga menga yana bitta mahal anor suvidan ber. Qo'y bor meni, qo'y bor. Yana xalos etish kerakmi? Bor, yo'qol endi. Endi nima qilamiz? Endi nima qilishni siz bilasiz-da, jonim. Qo'lingizdagi ichmasangiz, menga bering. Iy. Voy, voy. Voy. Shundoq zo'r narsa turganda mahamni tanladi ya. Ha, to'pol. Bana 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 vay vay.